Ay Maftuna, eringdan jalaba. Abedgacha sasib uxlaydi bu qizinglar deydi. Ayol kishi ham abedgacha sasib uxlaydimi bolam? Erta tursang baraka bo'ladi. Aman sahar ertalab 6da turadi Maftuna deb o'tkazganman eringga, hammi? Tag'in bizga vaqt ajratmaysiz, meni toqqa olib bormaysiz deb nolirmishsan eringga. To'da tashishma qilmoqmi? O'tir uyda. Bola chaqangga qarab, eringni ishdan kelishiga shirmoqat qilib, ering yetdi. Jiyaningizni vazvarat dedi. Negagiman? Yo'q, bizda etkitkasi buzilgan tovar qaytib olinmaydi dedim. Qoplanmanmi? Endi menga qara. U bu degan bilan ering baribir seni boshqacha yaxshi ko'rar ekan, sevar ekan. Qara, seni shunday erkaliklaringni ko'tarib yashayapti. Kuyovim malades, meni kuyovimni xafa qilmagin Maftuna. Yashashingni qara, ko'ylingga qarasa, nima desang olib bersa, xotinim deb erkalatsa, suysa, yedirsa, ichirsa, kiydirsa. Xullas gap qisqasi, eringni hurmat qilib, aytganini qilib, qisib yasha. Meni kuyovim malades. Senga chidab yashayotgan shu kuyovim malades. Voy Maftunalarga yuborib qo'yarsizlar.